Mana mana shu sigirimizni Samarqandni Nurobod tumani Nurbuloq shaharchasiga ketyapti. Mana shu akamiz oldilar 26 millionga ona bola oldilar, bolasi buqacha. Samarqanddan shu Uzmaster kanalni postoyanni ko'rib yura ekanlar. Pullari bo'lgan ekan, mana kelib mana shu sigirni oldilar. Nech pulga baraka bo'ldi, aka? 26 millionga baraka berdi. Baraka endi berasiz, yo berib bo'ldingizmi? Endi baraka endi baraka bu dastakachida bo'ldi. Dastakka ichida bo'ldi. Aka yoqdimi mol? Sog'ishini ko'rib oldingiz-a? Mana 30 taga beruvdi, nechta sog'i oldi, aka mana kechki. 30 taga beruvdi. Ertalab 20 ta sovg'a olgan ekan, kechga 18 ta sovg'a oldi. Ko'zimiz 8 ta sovg'a, 38 ta sip berdi. Mana shu mol-a. Mana shu mol-a. Aka yoqdi mol? Yoqdi, yoqdi mol. Qolgan mana shu mol oladigan odamlarga mana shuni tavsiya qilasizmi? Tavsiya qilamiz. Mol zo'r, ko'rsatilishi mollarni bizlar ham nasib bo'lsa olib, yana ham ko'paytiramiz, yana ko'paytiramiz, yana kelamiz. Boshqa firmalardan ko'rdik. Boshqa firmalarga nisbatan arzon, 2 million, 1 million arzon nimasi bor ekan. Dastlabkalar ham ichida. Bo'ldi, aka, bu keladigan klientlarga sharoitlar ham yaxshi ekanmi? Uxlashga, dam olishga? Dam olish, uzoqdan kelganlarga bir kun ikki kun qolib, sirlarni sharoiti bilan ko'rishga ham sharoiti bor ekan. Aka, xursandmisiz? Xursandmiz, aka. Okey, yaxshiligiga boqinglar, sutlarini ko'p-ko'p berib tursin, okey? Shunday bo'lsin. Hamma ta'rif.